Voy, charchagandim, uxlab qolibman yana. Xo'sh, bir chiqib qaraychi. Do'stlar, esimdan chiqibdi. Assalomu alaykum do'stlar, bugungi videomga xush keldingiz. Bugun men qishloqda shunchaki nima qilishni bilmay turibman. Arti ham sayohatga ketgandi. Xo'sh do'stlar, maslahat bering, nima qilish kerak? Xo'sh, birinchi tashqarini aylanib kelaychi. Kim bor, kim yo'q. Artni uyini qaranglar, jimjitgina. Sandiqlarni ham olib ketibdi, qaranglar. Xo'sh, yaxshimisizlar? Sog'man yuribsanmi? Ha, yaxshi, sen-chi, qalaysan? Yo'q, qalay. Xo'sh, nima qilish kerak bu yerda? Qaniydi kimdir bo'lsa edi, dugonammi, o'rtog'im bo'lganda edi, o'ynab yurgan bo'lardim. Xo'sh, nima qilish kimsan sen? Sen kimsan? Men mana shu qishloqning boshlig'iman, sen kim? Men Kristinaman, sayohatchiman, mana gullarni xilma-xilligini terib yurgandim. Sayohatchi? Ha. Tushunmadim lekin. Qanday qilib kelding u yoqqa? Bilmayman. Aylanib yurgandim ana gullarni. Onda o'shanda qishloqni ko'rdim. Yo'qolay, boshingga qursin seni. Nima? Nechun nima? Qulog'ingda dom bitganmi? Tun botyapti. Men shu qishloqda tunab qolsam maylimi? Mayli, mendan nimaga so'raysan? Qishloqni egasiman deding-ku. Egasiman, lekin ja unchalik emas-da. Unda sen qishloqni egasi bo'lsang, menga bitta yotoq podvesha qil. Menda o'zi bittagina yotog'im bor, jinnimsan? Ha, men qayerdan topay? Men yerda yotmasman-u. Yerda yotgin, qishloqni ustida yotgin. Hozir to'xtab tur, mana shu yerda kutib tur, xo'pmi? Kutib tur. Kirma, meniki, kirma. Xo'sh, mana yotoq ham oldik. Xo'sh, senda qancha puling bor? Zumrading bor? Mana 7 zumrad beraman senga. Qolganini ertaga beraman. Bor, rahmat, yetadi shu hamma, ol. Senga shu. Ha, qaysi uyda yotmoqchi bo'lsang, mana shu uyda yotaver, to'xtab tur, eshikni ochib beraman, to'xta. Bo'lsa ocha olmaysan. Uyi bu. Juda qorong'u ekan. Odam bor. Bu mening do'stimning uyi. Mana bu jinni. Artining xizmatkori bu. Mayli, shu yerga yotaveraman. Qara, seni quvlab yuribdi mana bu jinni. Seni yoqtirib qoldi. Yo, o'lib qoldi. Yo, yotdim men, xayr. Yot, bor, yo'qol. Do'stlar, lekin mana shuni xotirlaydi. To'xtab tursin-de. Bir daqiqa. Mana betini ko'ramiz. Xo'sh, qaniydi shumidi? Yo'q. Mana. Hozir ko'rsatib qo'yaman. Qo'rqitaylik, bir qo'rqitaylik do'stlar. Sekin boramiz. Birdaniga to'xtab turinglar. Men uydan nima olib kelmabman. To'xtab tursin deb birdaniga qo'rqitib olaman. Keyin nima bo'lishi kerak? Pardoshlayman orasiga. Keyin hozir qo'rqitamiz. Keyin ham kerak. Keyin esa qarmoqda ham tortib ketamiz. Betini yopib qo'yay yana. Jim boramiz, xo'pmi do'stlar? Ovozinglar chiqmasin. Sekingina eshikni ochganimda bilmas-a. Xo'sh, eshikni ochdik. Turdik. Dovdirab ketdim. Mana menda sut bor ekan, ichib olaychi. Kechasi ham sut icharkan jinni. Eh, juda kech bo'ldi, yana yotsam ye. Bitta bir xil ses kelyapti. E? Kim bu? Men bu ye. Barmi? Bu nima qilyapti bu yerda? Ye. Kim bor bu yerda? Uning eri bor jinni. Qochinglar, maxluqlar! Voy voy! Voy Kira, Kira! Kira! Voy meni o'ldirishadi hozir. Go go go! O'ldir, o'ldir. Menga nima yotyapsan? Meni ko'rmayapsan-ku jinni. Kira, qat boshliq. Boshliq. Qishloqni egasi. Astag'firullah. Qishloqni egasi qayerdasan? Hoy. Kira. Hoy Kira. Ye, mana mana. Nima deysan? Meni uyqudan ham turg'izib yubording. Uyimda bir narsa bor. Bilmaydi do'stlar menligimni. Xo'p, men nima qilay? Kel. Hech nima yo'q-ku, mana jin urganmi seni? Chiroqni ham mana bu yerga o'zi qo'ydi va mana bu yerda hozirgina par bor edi. Mana shu yerda par tashlandi, har xil seslar kelayotgandi. Yotolmayapman. Tavba Menga boshqa qildim. boshqa xonadon ber. Meni xonadonni qayerda ana egalari bor-ku, bor, yotaver-da. Nima sen xonangda yotaman. Yoqali, men bu yoqqa qo'ymayman seni. Iltimos, mana yotog'imni oldim. Iltimos, bu yerda qo'rqib ketyapman. Kir, kir, kir. Qayerda yotsam bo'ladi? Tepada. Bunda ham boshimda yotasanmi jinni? Yotdim, mayli. Tashlaydi. Astag'firullah. Men yotog'imdan tur, ey. Voy, jin ursin. Astag'firullah, do'stlar. Ey, men tashqarida paydo bo'lib qoldim. Men sen uchun Man bu yerga sig'mayman. bu yoqqa, bu yoqqa jinni, mana shu yerga kelib yot. Tepada havo almashib turadi, yoturda. Menga nima deysan endi? Ye, men bu yerda qo'rqaman. Tashaqdan qo'rqasan. Bu yoqqa, bu yoqda. Tepaga hech kim chiqisha olmaydi. Yotdim bo'ldi. Sen shunaqa tepada yotasanmi? Senga yotoq kerak emas ekan. Ye, Yo'q, nimaga unaqa kulmasdan turolmayapman. Kulmasdan turolmayapman, kechirasan. Mayli, yot, yot, bor, bor. Yot, ko'zingni yum. Allatma, alla alla yot. Xo'sh, endi nima qilish kerak? Qorni tortib olmoqchi edim. Yana bitta iksir olay. Endi bu safar kelmayman. Iksirimni tugatdim shundoq ham. Nimaga men boltada sindirmoqchi bo'lyapman, meni ham tog'im ketib boshlabdi. Yo'q, tugab qolibdi. Xo'sh, endi qishloqlardan so'rab chiqish kerak. Hozir tong ham o'tyaptimi deyman. Hozir kelaman do'stlar. Xo'sh, mana keldim, olib keldim. Xo'sh, bu yerda ichib meni ko'rmasin jimgina. Mana endi boramiz. Yotishni qara, yotishni qara. Birovni uyi emas, uyiga demaydi. Astag'firullah. Ko'zni ochib yotarkan. Yo'q. Ye, voh. Jonim deydimi? Qanaqa inson Kim bu? bor bu yerda? Voy, Kira. Onangni eri bor. Kira qayerdasan? Joydan ham turmish, turib ketmabdi, ketibdi. Ye, ye, ye. Shu kimsan? Kimsan bu yerga kel? Tegma, jinni o'lib ketaman hozir. O'zing sen jinnini. Qayerga ketding sen? Kim bor? Men ham mana Boltam bor, yirtaman bor. Artiga o'xshab gapirar ekan lekin Artiga Nima? Ke. Qo'limga nonni ololmayman. Men shunday ketma, shuning kim bo'lsang ham. Nonni olib bo'lmayapti do'stlar. Qattasan, iblis. Iblis emas, mana shundoq ham ko'tarman. Yo'q. Qattasan. Kechasi yotmagan ham qo'yishmaydi bu ablahlar. Yo'q, bitta zombi ham bor. Astag'firullah, astag'firullah, suv tegizma, men hozir ko'rinib qolaman. Jinnim bu suv tegizib tashlayapti. Zombini qarashini-chi. Hozir bir endi bir qolgan qishloqlardan so'rab chiqmagan qoluvdi. Kim bor deb. Ular ham boyagi sotuvchi aytib qo'ysa-chi, yirtaman. Nega endi bu yoqda turibdi desam, yotgan ekan mana shunaqa qilib. Uyg'onib qoldi. Eh, nima meni birov tortyapti. Shu yerda biri bor. Mana, mana. Bittasi bor. Qani, qani, ke. Ke, o'zi boltamni olay, to'xta. Boltangni ko'zingga ko'rsataman, jinni. Kira ham shu kechani ichida qayerga ketibdi-ya? Men Kirani yotog'ida yotaman. Hozir yirtaman borib. Boshidagi bitlarni bittalab yulib olaman hozir. Sochini. Iyman, zombi ekansan-u. To'ychalab. Tur, ey, tur. To'xta, men Kira bo'lib kelaman. Yo'q, Kira bo'lmayman. Jim yotsin. Bo'lmadi, lekin meni chek tortib yubordi, bo'lmadi. Xo'sh, endi hozir Kira bo'lib kelaman. Yo'q, mol topish kerak endi shu kechasi. Qancha daqiqasi qoldi? Hali 4 daqiqa bor, hozir tong otib qoladi. Molcha, mo, mo. Qayerdasan, molcha, mo, mo, mo. Molchacha. Nimaga danak bermadi? Xo'p, yo'qolsin. Molcha, mo, mo, mo. Molcha. Shunaqa chaqirilarmidi? Molcha, mo, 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 mo. Molcha, molcha. Molcha, mo, mo, mo. Endi mol topish kerak bo'lsa, tur, tur. Xo'p, qishloqi, Kirani ko'rmadingmi? Voy. Yo'q, ko'rmadim, jinnimisan? Voy, Kira qayerga ketdi endi meni uyda qo'yib? Meni tinch qo'y deb aylanib yurdi. Bechora endi bu yoqqa yugurib ketdi, qara, qara o'shandan. O'sha jinnidan yurib. Jinni tutganmi? Hey, jinni tutganmi seni? Ha, uyga kira olmayotgan ekan. Kirmasdan o'l jinni harami. Voy, bu sandiqda nimalar bor ekan menga? Yo'q, hozir borib yirtaman. Qornim och qolib ketdi. Mana bitta keks bor ekan, yeyman. Ye, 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 ye. Iblis, bu yerga kel, sen bilan jang qilaman adin-adin. Ke, ke. Voy, o'ldiradi hozir meni bu iblis. La'natlangan qishloq ekan. Hech ham la'natlangan emas. Ke, ke, ke. Yo'qol qishloqdan. Urg'ochi jalabni haromi. O'xshadimi? Yo, o'ldirasan hozir meni. Bo'yvachcha ekan-ku. Yo'q, Xo'sh, endi qayoqlarda yuribdi bu jinni? Topib olgandir mana shu yerni. Endi menda sut ham yo'q. To'xtachi. Kimdir bor. Kimdir bor mana shu yerda. Kimsan, ey? Rostdan ham to'xtachi. Nimadir bo'lyapti mana bu yerda. Meni uyimda jang bo'lyapti. O, boylik, boylik keldi, boylik. Uyni ilib qo'yay, boylik. I, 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 i. Qanaqa gapirasan? Ras, rostdan tulki boylik. Yo'q. Men narsalarimni ber. Xo'p, men edim, men narsalarimni ber meni. Men edim o'sha. Ma, ol, nimaga meni o'ldirasan? Sen menga yoqmayapsan, shuning uchun. Men shu qishloqda qolsam maylimi? Mayli, lekin Menga bitta jinsiz uy ber. O'sha jin men edim. Ay, jin. Hop, mayli, kel, mana qo'limda narsa tutyapman. Menga uy ber bitta. Kel ortimdan. E, men o'laman hozir yana. Nimadan o'lasan? Nimaga o'lasan? Zombilar. Zombini qayerda ko'ryapsan? Bo'ldi, shu yerda, qayerdasan? Eksirayotgansan, to'g'rimi? Yo'q. Ye, shu yerdami? Bo'ldi, mana ketdi. Mana shu yerda yotasan. Mana shu jinsiz uydagilardi, lekin mana shu yerda men jin bo'lib kelsam qo'rqmagin, to'g'ri? Xo'pmi? Xo'p, xo'p. Ati kelganda seni tanishtiraman. Yo', bu jinni qara. Xudo yuribdi. Ey jinni, menga qara. Xo'p, do'stlar, xayr do'stlar, mana bu mening yangi bitta telba do'stim, o'rtog'im, mana bu telba do'stim. Yo'q, mana bu ham telba bo'lyapti. Xo'p, xayr do'stlar, qayerdasan ey? Xayr do'stlar, bugungi videomizga ko'rayotgan bo'lsangiz kattakon rahmat sizlarga. Xayr do'stlar.